Yosh do'stlar, yana shaxtaga hech qachon men bu proklятый shaxtaga bormayman. Mayli do'stlar. Menga uy kerak. Eski uyimda Javohir bilan video olayotgan vaqtimiz yo'q. Xo'sh, mayli do'stlar. Mayli do'stlar. Qanaqa joy bor ekan tashqariga. Qayerqadir o'zi yashashga joy bormi? Ha, nihoyat do'stlar. Nihoyat yaxshi joy bor. Men senga aytamanki, pullarni tezroq olib ketib ber. Agar qo'lim kelsa, telefonni ko'tingga tiqib qo'yaman. Men senga aytamanki, uyim yana ishlamaydi kerak. Mayli. Do'stlar, kim bo'ldi? Men Duck Playman. Anu yangi Meduzaning beqiga. Senga aytishgandi. Ukang telefon qilgandi. Men shu telefon senga kirib joylashib. Nihoyat menda uy bor. Agar men qidirmoqchi bo'lsam, aniq katta uy meniki. Bo'ldi. Xo'sh, mayli do'stlar. Menga yangi televizor bor. Xo'sh, mayli do'stlar, 1 minut. Xo'sh, mayli do'stlar. Zo'r ekan. San mer ekan ismi nimadir bor ekan, pullarmi? Hakote. Eshitma yo'q ekan. Xo'sh, mayli yapamiz. Hit play. Tushunmadim. Eshitma yo'q ekan. Ha, mayli yasashib bo'ladi. Shu tushundinglar do'stlar. Xo'sh, merni oldiga boramiz. Men senga zeqo deyman. Senga pullarni olib keldim. Lekin olib kelish mumkinmi? Kel. Salom mer. Salom. Xo'sh, nima kerak? Xo'sh, men aytmoqchi edimki, menga ish bormi? Hozir telefonga qarang, qanaqa bo'li bor. Qo'lingizdan taqlaysan. Va senga 30 ming pul beraman. Mayli. Hammasini tushundim. Ketdik do'stlar. To'xta, baxtga. Nima? Mana uni olmaysanmi? O'taman, senga yozib beraman. Mana ol. Senga kattakon rahmat. Qaroqchi qishloqqa bilan tanish. Mana shu ikkalasini qaroqchi tozalaysan. Keyin men yozib beraman. Mayli. Hammasini tushundim. Do'stlar. Yaxshi ko'raman deb yo'lda tozalashdi. Va albatta ekib qo'yamiz. Mer ko'rmasa bo'ldi. Yangi bo'lamsan? Ha? Ammo men anadagi uyda yashayman. Nihoyat o'zim tengi bola topildi. Bu yerda faqat bir o'zim yashayman, yosh bolalardan. Kattalar bu qishloqqa bilan ham o'ynab bo'lmaydi. Hozir bo'shmisan? Yo'qda, afsuski. Hozir men merga ishlab agar borib berishim kerak. Ishlab bo'lganingdan keyin men yonimga kel, hopmi? Hop, qayerda yashaysan? Anada katta uyga. Xayr. Bo'ldi, xayr. Xayr deb qo'yaylik do'stlar. Xayr. Xo'sh, mayli do'stlar. Mer taqsir ham ko'rmadi. Bo'lmasa meni ishdan bo'shataydi. Xo'sh, mayli do'stlar. Birinchisini ishlatib bo'ldik. Ana endi ikkinchisini ishlaymiz. Qo'l og'rib qoldi. Yoki stapul mayli do'stlar, qachondir ko'paytiradi. Hozir ikki olaydi. Xo'sh, nihoyat do'stlar. Qolaverishga hozir gaplasha olmayman. Xo'sh, merga borish kerak do'stlar. Mer. Menga hamma narsalarim ishlab olgan. Xo'sh, yaxshi.
bo'ldi. Xo'sh, mer. Bo'ldi. Men seni tushundim. Bir sekund. Tak. Mana shu pullar senga. Bu nihoyat. Mer, bitta bola bor ekanda anaqa. Shu bilan o'ynasam bo'ladimi? Ana o katta uyga. Ha bu yo'q, sen kallang bilan urushib qolganmisan bu yerda. Bola yo'q, ham u yerda bola bor edi, faqat u qanday desam, bitta odam uni otasi o'ldirib ketgan uni. Bu yoqqa hech qanaqa bola yo'q, chindan bor edi. Ishonmasangiz yuring, ko'ramiz. Mayli. Lekin ishonmasak. Haqida. Hey, men bu qaysidir qani edi? Ana shu uy. Ha, meniki. Mer, ana shu katta uy. Ko'rabsanki narsalar yig'ilgan. Bu yoqqa otasi bilan onasi ularni moshina urib ketdi. Yo'q, chindan men ko'rdim. Ha, sen biroz dam ol. Senga ko'p ish buyurib hozir chindan topib beraman qanaqadir joyiga. Qarang. Meniki chindan bor. Yo'q, bu yoqqa chiqaver. Bedda bilaman, chiqaver. Xo'sh. Do'stlar, chindan Ko'rki. Xo'sh, mayli do'stlar. Chiqaylikchi. Chindan lekin yo'q ekan. Lekin men chindan o'layga ko'rdim shu bolani. Bek podval o'zim kirganman. Xo'sh, mayli. Mayli. Xo'sh, mayli. Kechirasiz. Yo'q, mayli, sen biroz dam ol, xo'pmi? Xo'p. Buguncha ish tugadi. Kattaga rahmat pul uchun. Xo'p. Xo'sh, mayli do'stlar. Xo'sh, men tushunmadim do'stlar. Sizlar ham ko'rdinglar-ku, mer kelyapti. Xayr, mer. Xayr, yaxshi dam ol. Mayli. Xo'sh, mayli. Aytgancha ota-onang telefon qilgandi. Ha? Mayli. Aytib qo'ydim, erta kelsang ota-onang erta kelar ekan. Xo'sh, mayli. Xayr, mer. Xo'p, bo'pti, yaxshi dam ol. Xo'sh, mayli do'stlar. Yomon charchadim, lekin chindan biz ham mazini ko'rdik-ku. Xo'sh, mayli. Mer aytganda chindan dam olishim kerak. Yaxshisi picha uxlayman. Xo'sh, mayli do'stlar. Oyog'im xo'sh. Televizor ko'rsam kim soat 12 da kim taqilatishi mumkin? Ishna. Qolay vrachga qandaysan? Haligi bugun men uyim kelmadi. Men mer bilan bordim, sen yo'q ekansan. Yo'q, aldama. Qanaqa mer? Mer yurda. Sen u bilan tanishdiraman. Yo'q, oshna. Men yoqqa hech qanaqa aytuvdi-ku, kechasi yomg'ir yoqmaydi dedi. Hech qanaqa mer yo'q. Chindan lekin. Anaka, meni qani? Chindan lekin aldamayapman do'sti. Do'stlar, tamom qildim. Yaxshi, chindan bu joydan borsam, yaxshisi uyga boraman. Xo'sh, mayli do'stlar. Yana dam oldim. Haligacha yomg'ir tugamadi. Menimcha qo'rqib. Uyimdan durmiyam kelib, yo'l birga ko'ramiz. Yur. Do'stlar. Hozir 1 minut borib turaydi. Do'stlar. Mayli. Xo'sh, mayli do'stlar. Do'stlar, bu bola bilan nimadir yaxshi emas. Hozirgina ko'rdinglar-ku. Borgan vaqtim yo'q edi, merim yo'q edi. Xo'sh, mayli do'stlar. Gaplashib olamiz. Xo'sh, mayli do'stlar. Uni oldiga boraylikchi. Do'stlar. Bu axir bizniki-ku. Do'stlar, bu bola bilan nimadir yaxshimi? Xo'sh, do'stlar, tushunmadim. Xo'sh, mayli do'stlar.